7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Assalamu alaikum, my name is Nargiza. Hi guys, my name is Tim and I'm an IELTS instructor on Hokim Academy platform. During my teaching career, I taught more than 2,000 graduates. Bir nechta xorijiy davlatlarda, hozirda esa English with Tim o'quv markazida ingliz tilidan dars berib kelyapman. Siz biz uchun savollaringizni tayyorlab turing. Biz siz tomon yo'lga chiqdik. Приветствую. Добро пожаловать в Академию Хакима. Меня зовут Зайнуллин Эльфат. Я занимаюсь русским языком уже более 5 лет. Men Qorqo'ziyev Qobuljon, Hokim akademiyasi platformasida tarix fan o'qituvchisiman. 7 yillik o'qituvchilik faoliyatim mobaynida 2000 tadan ortiq o'quvchilar bilan birga ish olib borganman. Faoliyatim davomida 500 dan ortiq abituriyentlarga ta'lim berganman. Har yili o'rtacha 100 dan ortiq bitiruvchilar oliy o'quv yurtlariga kirishadi. Siz ham ulardan biri bo'lishni xohlasangiz, ingliz tilini biz bilan o'rganishni tanlang. Every year, average of 30 to 40 of my students take IELTS and successfully enter to international and national educational institutions. Agar siz ham ana shunday muvaffaqiyatli o'quvchilardan va talabalardan bo'lishlikni xohlasangiz, ingliz tilini biz bilan o'rganing.